Yana kambag'al bo'lib qolishidan qo'rqib, farzandlaringizni o'ldirmang. Jahiliyatda jahillar kambag'al bo'lib qolishidan qo'rqib, farzandlarini o'ldirganlar. Tiriklayin ko'mganlar. Ba'zilarini sotib yuborganlar. Bu jahiliyatda bo'ldi. Bugungi kunda ham shunday. Bugungi kunda ham ba'zida kambag'allikdan qo'rqib va hokazo va hokazo uzrlarni ro'kach qilib farzandlarga tajovuz qilish bor. Olimlar aytadilar kim, farzand onaning qornida 120 kunlik bo'ldimi? Alloh taolo unga farishta yuboradi, farzandni umrini, rizqini, badbaxtligini, baxtiyorligini, demak nomai amolni Alloh yozadi. 4 oylikdan o'tgandan keyin farzandni olib tashlashlik harom hisoblanadi. Go'yoki bir nafsni o'ldirganni gunohini oladi. Mana shuning uchun ba'zi odamlar bemalol bu ishlarni qiladilar. Bundan ehtiyot bo'lmoqlik darkor. Alloh nima deydi? Nahnu narzuqukum va iyyahum. Bizlar sizlarga ham ularga ham rizq beramiz. Ya'ni rizq Allohdan.